Начали, похуй ga video ishlaydigan kunim, akalar, kameraga qaramasdan video olaman, e'tibor beringlarda, keyin yelkamni bunday qilib qisib gapiraman bir tomonni chollarga o'xshab. Bilmayman, kayfiyatim yaxshi, nimaga мороженое. Akalar, men ko'tlarda мороженое oldim. Nimaga ko'tlarda мороженое deb qiziqishinglar mumkin, hozir sizlarga ochib ko'rsataman. Bunday mush otib ber, akalar. Hamma o'zini опасный qilib ko'rsatgisi keladi. Bitta muzika yetishmayapti orqa fonga. O'yna головы, o'yna головы, underground. Xullas, мороженое deb ko'rsataman sizlarga. Котский мороженое. Nimaga hozir sakradim, хуй пойми. Так, akalar, уже tushungandirsizlar nimaga ko't, nima ko'tlarni мороженое siligiga. Mana. Men endi sizlar bilan o'zimning мороженое mni yeyman, do'stlar. Men tirnog'imni o'stirib yuraman, sababi ko'timni kavlash osonroq bo'ladi. Koreyada shunaqamiz, qo'ltig'imizni junini olmaymiz. Suzilib gapirishi ba'zi bir hezalaylar, g'ul-g'ulidan bo'lganlar zamonaviylik deb tushunadi, akalar. Bilmayman, bir мужик bo'lish kerak. Мужик. Oh yeah. Markaz kerak degan ko't.